Tasavvur qilyapsizmi? Agar siz shunaqa hayotda yashayotgan bo'lsangiz, siz eng baxtli odamsiz. Bugungi kunimizda yashab turgan hayotimizda eng baxtli odam kim bilasizmi? Men aytaman, ungacha siz kommentda taxminingizni belgilab keting. Taxminingizni yozib keting. Bugungi kunimizdagi eng baxtli inson bu uxlab yotgan vaqtida Allohu akbar, Allohu akbar azon ovozini eshitib uyg'onayotgan odam. Tasavvur qiling, dam olish kunidan foydalanib siz tomorqangizdagi ozgina qiladigan dehqonchiligingizni, ekadigan narsalaringizni ekib, kuni bo'yi ishlab, jismoniy mehnat qilib charchadingizda. Charchab qolibsiz. Ertalab bomdodda azonda ovozini eshitdingiz, ko'tarila olmayapsiz-da. Eshigingizni sekin taqillatib, ya'ni bolalaringiz ham charchagan, xotin, bolalaringiz ham charchaganda, bolalaringiz bilan bir kun mehnat qilgansiz. Eshigingizni sekin taqillatib, "Ayiz, o'g'lim, namozga cholyapsiz, turinglar" desa. Siz boshingizni ko'tara olmayapsiz-da. Yana ozginadan keyin uxlab yotgan uyingizni romini dadingiz taq qilib taqillatib, ozgina do'qgan bo'lib, g'azab bilan ozgina "Jamoatga kech qolasan hozir, tur o'rningdan" desa. "Men ketdim" desa. Siz dadingiz ovozidan shunday eshitasiz, shunday uyg'onasiz, shunday turasiz. Tez tahoratni qilib, borib jamoat bilan namozni o'qib kelib, kelishingizda do'kondanmi, sentrdanmi yarim kilo, 1 kilo go'sht olib qaytishda ozgina qaymoq olib nonushta qilish uchun go'shtni tashab kechga nima ovqat qilish kerakligini aytib nonushtani bolalar bilan qilib ishga ketyapsiz. Tasavvur qilyapsizmi? Agar siz shunaqa hayotda yashayotgan bo'lsangiz, siz eng baxtli odamsiz. Ishonavering. Bu men aytgan gap, bu meni o'zimning orzuyim. Bu narsa meni o'zimning orzuyim. Lekin bu musofirda yurganlarga, ya'ni bitta men emas, menimcha bu bari musofirda yurganlarda orzusi. Shunaqa. Fikringlarni kommentlarda yozib qo'yinglar.